1941-1945 yıllar, ikkinchi jahon urushi, ko'p millatli O'zbekiston xalqi jang maydonlarida front ortida ulkan jasorat va matonat ko'rsatib, fashizm ustidan qozonilgan g'alabani ta'minlashga munosib hissa qo'shdi. Biroq urushda qatnashgan 1,5 milliondan ortiq o'zbekistonliklarning 1,5 milliondan ortig'i halok bo'ldi. 133 mingga yaqini bedarak yo'qoldi. 60 mingdan ortig'i nogiron bo'lib qoldi. Ularning jasorati va matonati bilan faxrlanamiz. O'sha mashhum kunlar 1941 yil 2-chi jahon urushi. Yurt o'g'lonlari vatan uchun xizmatga otlanadi. Mening bobom Kamol Rahimov 2-chi jahon urushida qatnashgan. Urushning dahshatli oqibatlari haqida so'zlab berganlari hali hamon ko'z oldimda. Men bobom bilan faxrlanaman. Hozirda mustaqil O'zbekistonimiz uchun xizmat qilayotganimdan g'ururlanaman. Yurt tinchligi uchun xizmat qilish. O'zbek o'g'lonining eng asosiy maqsadi bo'lmog'i lozim degan edilar bobom Tog'ay Hazratqulov. Sababi ular ham vatan uchun fashizmga qarshi urushda ishtirok etganlar. Bu urushning oqibatlari necha ming oilalarga kulfat olib kelganligi, bolalarning yetim qolganligi, ularga o'zbek oilalari bag'rini ochganligi, momolarimiz onalik qilganliklari haqida so'zlab berganliklari bugungidek ko'z o'ngimda. Men bobomdek qahramon bo'laman. Mening bobom Juman Razoqov ham ushbu urushda ishtirok etganlar. Dahshatli jang maydonlari, ushbu jangda yarador bo'lib qolgan do'stlarini tibbiy punktga olib borganliklari, jang maydonlarida jonini fido qilgan o'g'lonlar haqida so'zlab berganlarini yodga olar ekanman, bobom aytgan urush sahnalari ko'z o'ngimda namoyon bo'ladi. Men bobom bilan faxrlanaman. Men bobom kabi vatan uchun yurtimiz chegaralari daxlsizligini ta'minlash yo'lida xizmat qilmoqdaman. Bobom Rasul Ahmuratov ham vatanni himoya qilish maqsadida ulug' jahon urushida ishtirok etganlar. Ularning xotirasi qalbimda mangu saqlanadi. Xotira xiyoboniga tashrif buyurar ekanmiz. Har birimizning ko'z o'ngimizda go'yo o'tmish namoyon bo'ladi. Chunki bu yerda minglab ulug' vatan uchun kurashgan ajdodlarimiz xotirasi muhrlangan. Ularni xotirlab yodga olar ekanmiz. Bu maydon sizga xuddi tarixni o'z aksida namoyon etadi. Ajdodlarimiz xotirasi qalbimizda mangu saqlanadi. Saqlanadi.